Mamlakatimizda sanitariya-epidemiologik osoyishtalikni saqlash, yashash muhiti xavfsizligi va inson sog'ligini muhofaza qilish maqsadida fuqarolardan sanitariyaga oid qonun hujjatlari hamda epidemiyaga qarshi kurashish qoidalariga qat'iy rioya qilish so'ralmoqda. Xo'sh, xalqimiz karantin mas'uliyatini qay darajada his etmoqda? Qonuniy talablarga qay darajada amal qilinayotir? Albatta, davlatimiz tomonidan karantin tartibiga amal qilishi bo'yicha qat'iy nazorat olib borilayotgan hammamiz guvohmiz. Lekin ming afsuski karantin qoidalari va sanitariya cheklovlariga rioya qilish yuzasidan tushuntirish ishlari olib borilishiga qaramasdan kam bo'lsa ham hamon qonunbuzarliklar holatlari kuzatilmoqda. Mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi sababli e'lon qilingan karantin davrida fuqarolardan qat'iy intizom talab qilinadi. Lekin ming afsuski ayni kunlarda mas'uliyatni his qilmasdan, maqsadsiz ko'chaga chiqib, karantin qoidalariga amal qilmasdan yurgan ayrim bir fuqarolarimiz borligi achinarli holat albatta. Bunday holatlarning oldini olish maqsadida 50qal'a tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan tezkor reydlar o'tkazilmoqda. Kuni kecha 50qal'a dehqon bozori hududida o'tkazilgan reyd davomida ham maska taqmasdan ko'chada maqsadsiz yurgan shaxslar aniqlandi. Ular bilan tushuntirish ishlari olib borilib, bu holat yana takrorlansa, karantin davri qoidalariga ko'ra jinoiy javobgarlikka tortilishi haqida ogohlantirish berildi. Nega maskani yechib yursiz? Yo'q, hali tukdim. Nega karantin qoidasini rioya qilmayapsiz? Shuni ham alohida aytib o'tish lozimki, hozirda tumanda aholi ko'p tashrif buyuradigan maskanlarga kirishdan oldin Davlat sanitariya-epidemiologiya osoyishtalik markazi tuman bo'limi xodimlari tomonidan fuqarolar dezinfeksiya qilinmoqda. Bu ham albatta aholining salomatligini mustahkamlashga xizmat qiladi. Bozor to'kin sochinlikni namoyon etish bilan birga aholi savdo iste'mol madaniyatini ko'rsatuvchi maskan hamdir. Bozorda eng avvalo tozalik, sanitariya, gigiyena qoidalariga rioya qilish lozim. Bozorning oziq-ovqatlar sotiladigan rastalariga kirib borar ekanmiz, ayrim savdogarlarning karantin qoidalariga amal qilmay, tibbiy niqoblarni taqmaganliklariga guvoh bo'ldik. Nega karantin qoidasini buzyapsiz? Ağzı su içip nöttü. Su içip durup nöttü ağzı. Su içip durup nöttü. Ne yaptınız? Uzun sağlığınız. Su içip nöttü. Tak bakmayın. Bakın şurada su içtim. Tak koyup takmak bakmayın. Sağlığınızı oynayın mı? Uzun halkın sağlığı. Uzun sağlığınızı oynayınız gerek. Şunun reyd davomida ayrim savdogarlar karantin qoidalariga amal qilmay oziq-ovqat mahsulotlarini ochiq holda sotishayotganliklari aniqlandi. Guvohi bo'layotganingizdek, doimo odamlar bilan muloqotda bo'ladigan sotuvchilarimizning bahonalari ham tayyor. Reyd davomida hozirgi amalga oshirilayotgan tadbirlar, karantin qoidalari eng avvalo xalqimizning salomatligi, koronavirus infeksiyasini imkon qadar tezroq bartaraf qilish, xalqimizning tinch va farovon hayoti uchun qilinayotganligi tushuntirildi. Profilakt inspektor Mayor Rayimov, nimaga yashirgan maskangizni yechgan holda ishlayapsiz? Nega taqmayapsiz maskani? Bari keling yoshlar, men siz bilan gaplashib turibman. Narsangiz qo'yin bu yerga. Ayib turibdi men. Yo'q, siz bilasizmi, hozir shu karantin qoidasini nimaga rioya qilmaysiz? Men kunda televizorda aytibdim. Ayib edim, to'g'ri. Radioda aytibdim, boshqa kunda aloqalantiribsiz bilan, ana mikrofonda da aytib turibdi hozir. Ha? Ma'lumki, karantin tartib qoidalariga amal qilishdan hech kim istisno etilmagan. Chunki kasallikdan insonning mansab mavqei, boyligi, obro'si himoya qilolmaydi. O'tkazilgan tadbir davomida avtomashinalarda harakatlanayotgan fuqarolarimizning ko'pchiligidan kerakli hujjatlar va avtomashinada harakatlanish uchun berilgan maxsus ruxsatnomalar so'raldi va qanday sabablar bilan ko'chaga chiqqanliklari sabablari o'rganildi. Karantin davridagi transport vositalari harakatlanish borasidagi cheklovlar haqida tushuntirishlar berildi. Hurmatli haydovchi, karantin qoidalarini amal qilgan holda sababsiz chiqmang ko'cha. Tushuntirdim hurmatli haydovchi. Ishdami? Shu, xo'p, ishda bo'lsangiz sababsiz chiqmang kechki paytlari. Haq yo'q sizga.
Şunu barçamız tushunib yetishimiz lozim ki karantin qoidalariga amal qilish barcha uchun majburiy bo'lib, uni buzgan shaxs eng avvalo o'zi va yaqinlarining, qolaversa butun mamlakat ahlining salomatligini jiddiy xavf ostiga qo'ygan hisoblanadi. Shunday qaltis bir davrda biz fuqarolar qat'iy talab qilinadigan burchlar borligini unutmasligimiz kerak. Bu mas'uliyat nafaqat o'zimiz, balki oila a'zolarimiz, yaqinlarimiz, qo'ni-qo'shnilar va xalqimiz salomatligi, ularning xavfsizligi sizligi bilan bevosita bog'liqdir. Karantin talablariga qat'iy rioya qilib, jiddiy tartib intizom namunalarini ko'rsatsak, albatta vaziyatni tezda barqarorlashtirib olamiz. Shunday qaltis bir davrda biz fuqarolar qat'iy talab qilinadigan burchlar borligini unutmasligimiz kerak. Bu mas'uliyat nafaqat o'zimiz, balki oila a'zolarimiz, yaqinlarimiz, qo'ni-qo'shnilar va xalqimiz salomatligi, ularning xavfsizligi bilan bevosita bog'liqdir. Karantin talablariga qat'iy rioya qilib, jiddiy tartib intizom namunalarini ko'rsatsak, albatta vaziyatni tezda barqarorlashtirib olamiz. Shunday ekan, biz siz uchun eng so'nggi yangiliklarni yetkazib berishda davom etamiz. Siz esa uyingizda qolgan holda e'tiborni kuzatishda davom eting. Unutmang, biz hamisha siz bilan birgamiz. Hammaga rahmat.